Germaniya bilan finalda o'ynagan, Koreya Yaponiyada bo'lgan o'yinda eng yaxshi jahon chempionati menimcha shu Koreya Yaponiyadagi o'yinlarni ko'p eslayman, chunki misol uchun Koreyani guruhdan chiqishi, Koreya bilan Yaponiyani guruhdan chiqishi, o'sha top terma jamoalarni qop ketishi va o'sha fantastik final va Ronaldoni qaytishi. O'sha o'yinda o'sha o'yinlarni eslab juda ham maza qilaman va o'sha o'yinlarni ko'rib o'sha jahon chempionatida ishtirok etishni juda ham ko'p xohlaganman va o'sha o'yinda Ronaldoga bo'lgan muhabbatim juda ham kuchaygan.